Yo, barchaga assalomu alaykum, bola. Sizlar bilan bugungi videoda man sana shu aytqon, bola, bilaman video qo'ymayotganimni va bugun man vaqt topib qo'ydim. Ну, man уже darslar bo'layotganda, xullas, repetitorlarga borayotgandim. Endi, xullas, video, xullas, ho'p, bugungi videodagi mavzuda gapirib bersam, xullas, biza hozir har xil Bedwars turlarini o'ynab o'tamiz. Ho'p, birinchi bo'lib, xo'sh, Bloxydan boshlaymiz. Bloxdanmi, xullas, mana shundan boshlaymiz, xullas. Ho'p, man уже kecha bilmayman, bo'ladi, xullas, Bedwars o'ynaymizda, xullas, Bedwars mana. Bedwars deganim. Mana hozir. Yo'q. Mana aytgan ekan. Bedwars. Брат, buni o'chiring. Man yangi kirganman, xullas, bilmayman deb aytdi. Bedwars mana. Xullas, Bedwars. Shu Bedwars axtaryapti. Mana. Biz sologa kirsak, birga bir emas, xullas. Mana shu. Manga ko'pchilik o'ynasa yoqadi-da, xullas. Qanchalik haligi razma-raz qanchalik yoqmaydi, xullas, mana shunga. Oh. Reklama uchun zo'r. Bola, man уже server ochgandim. Mana ham o'zi kecha nima bo'layotgan. O, bu g'alatiroq. Shift ham g'alati. Qanaqa qilib uradi buni? To'g'risini man bilmayapman buni. Yangi qo'shildim-da. Mana. Bo'ldi, bilib oldim ancha. Xo'p, biz yashil tushibmiz. Xo'p. Bu yerda ko'mirga o'ynalarkan, hayronman. Xullas, yangi qo'shilganimga o'zim jicha bilmay qolibman. 100 ta jon bor ekanda bunda. Xo'p. Mana. Xo'p, narsa sotib oladigan bo'lsak, stone tevort olamiz. Undan bitta olsak, xo'p. Mayli, men pickaxe oldim. Biz ketdik. Bu man tez berar ekan bu. Stone sword, iron sword olish. Ketdik, uchun menga hayronman. Bu narsa tez bergani uchun. Sos. Mani boshim aylanib qoldi. Bunda qattiqroq narsa bormi, bratlar? Block, small, blacket clay, xullas. Cricket, xullas, boshim aylanib qoldi bu yerda ko'p narsalar. Holigidan, xullas, mana mashina bizani kiravatiga, brat, man ishonavringlar. Xullas, tekstura bo'xtam. Ну, blok X'dan uzr so'rayman. Mana biz qanaqa qilib dur yopib yubordim, bilmayman o'zim ham qanaqa qilib yopganimni. Qotib qoldi-da, shu qotib qolyapti. Ko'p ishlar bo'lamda, solaylik, brat. Mola solaylik, брат, menga. Sandiqqa solmayapti, брат. Tavba, блядь. Mayli. Yo, mongamidi? Ha, xullas, mayli, xullas, biza ketdik. Xullas, video ishlash o'zi ham endi topganimga ham shunday. Брат, qoching, man narsa qurayotganim unchalik qo'shilib olmang. Ha, bu yerda bunaqasiga qurilar ekan. Menga unchalik yoqmadi bunaqa qilib qurish kerakligi. Hozir. Bo'ladi, xullas, man bitirolmadim. Bu брат qishgacha qilyaptilar. Брат, yo, man xullas bilmayman. Xullas, yangi kirdik. Hayronman-da, bu qanaqa Minecraft? Bu o'zi Minecraftmi savol? Xullas, jicha. Xullas, kiramizda endi jicha. Bolalar, xullas, ko'p vaqt kirdim endi. Yo, boshlasak bo'laveradi. Fireball olib olamiz. Hop, kirka. Ko'mir qolmadi-da. Shuncha ko'mirni nima qildim? Xo'sh. I bitta upgrade qilsa bo'lar ekan. Menga kerak emas bu. Blocks. Xullas, ketdik endi. Man narsa sol baxchi, брат, men aytdim, shunday ko'lasa bo'ladi-ku. Deb bular miyani ishlatishni bilishmas ekan. Ishonavringlar. Tavba, bular hozir kadrda shu ko'rsataman, bittasi menga o'xshab tushib ketib qoldi. Demak, bu Minecraftmi yo boshqa birorta o'yinmi, hayronman. Bu bloklarda ovozi g'alati ekan mana. Mana. Bas, ketdik, короче. Mo брат hali ham blok qurib yuribdi ekanlar. Sala istamayman, salladi. Sala haqiqiy istamayman, qochmang. Kirib olay, блядь. Qochay istima. Qoch istima. Блядь, molvachani qaranglar, блядь. Molvachani qaranglar, men kirgizmayapti. Hamda kirib olayapsam, kirgizmay, блядь. Ketdi deb bitta ikkita TNT oldik, men aytaman hozir kirgizmaydi bu. Darmay javob mana shunday qaranglar. Yo'q qoladi molvachaga o'ynab. Брат, yopib, брат, maslahatim hozir yonib keladi javob. Mana yopdim, брат, unchalik mani qo'rqitolmang. Yo'q, men bu yo'q, men bundan hayronman-da, bilay. Yo'q, men bas bo'ldi, men ko'pay o'tirmayman, men xullas ketdim, короче, hech kimga qarab o'tirmayman. Men xullas blocks, men bundan qo'rqyapman. Men qaranglar-da. Yurishni o'zi qo'rqinchli, yana tushib ketdan o'zi. Брат, tez yurma. Men qochyapman, xullas. Men bilmayman, брат, men yangiman. Ketdik endi. Adam blocks oy вообще ekan mana. Pastga tash, yo'qol bu yerdan. Qanisan? Yo'qol, yo'qol. Haydama uni. Qizilbachcha. Yo'q. Rostdan izza qilib yotibdi bolalarni. Yo, bola, men umuman bedvars o'ynolmayapman. I bed Kravatimiz desorit bo'ldi. Ya man вообще bo'ldi, брат. Ha, qo'rqdim, ular yo'qol, berib yuborsin, блядь, mana shu bolalar, man Bloxga S kategoriyaga qo'ydim. Но manga unchalik yoqmadi, lekin boshqalar zo'r, yaxshi o'ynasa bo'ladi. Manga, ну, mos kelmadi. Ну, keyingisiga let's go. Hayron qolyapman-da bunaqa video. Xullas, keyingisi, xullas, va man bolalar, yaqinda server ochyapman. Xullas, nickname ham kerak. White Horn ko'ramiz, ketdik. 01, короче, mana. Брат, yo'q. Брат, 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 man kerak emas bular. Bedvars o'ynagan keldim man bu yerga. Xullas, mana bola, biza yana kiryapmiz. Xullas, Bedvarsga. Xullas, loading deyapti, bilmayman. Mana. Xullas, start qildik. Mana. Preparing resources deyapti. Bolalar, man bo'lsa pauzadan ochaman. Yo, bu ham bizani издеваться qilyotibdi. Deb издеваться, блядь. Xullas, man keyingisiga kirib ketdim. Hozir man tortishchini kutib o'tirmayman-ku. Xullas, bunisi yaxshirog'iga o'xshaydi. Buyam davlat qiladi. Ayo, bo'ldi, mana. Teryapti. Xullas, bilmayman, nima bo'lyapti. Mana bola, bilmayman, xullas, mani kamayib ketyapti obunachilarim. Boshqalarniki ko'payib ketyapti, maniki bo'lsa kamayib ketyapti. Xullas, tortilsa ochaman-da yana. Yo'q-da, hali beri kirgani yo'q-da, bu hayronman-da, bu baribir qaranglar. Ko'payib qo'ydi xolos. Yana bizada to'xtalish. Bolalarda ular 80 yilda kirib qoldi. Biz mana oxiri kirdi. Startni bosyapman. Mana shu o'zi. Biz blokman ekan. Bloksmanmi? Xullas, mana shu kirdik, xullas, mana. Bu Varvars bor ekan bu yerda. Varvarsga ham kirib qo'ydim. Undan oldin shu Monga kirib olaylik dedim. Mana, xullas, kirdik. Kirib qo'ydim hali. Har ehtimolga qarshi. Xullas, man bilmayman. Man birinchi marta kiryapman, bilmayman. Xo'p, xo'sh, bola, mani kanalimga seni подписка qilsalaring, sizlardan katta xursand bo'lardim. Birga o'ynardik. Man, xullas, server ochyapman. Xullas, serverda birga o'ynaymiz. Yo'q, bu ikkalasi bitta narsa ekan u bilan. Ya'ni mana bu bitta narsa deb o'ylayapman-da. Bedwars Lite'da oldin bitta o'ynavdim-da. Bu mana shu xuddi birga bir kopiyaga o'xshab yotibdi-da. Bola, hozir bir minut. Va nihoyat, bola, ular kirdi mana. Xo'p. Xuddi men o'ynagan bilan bir xilga o'xshayapti-da. Mana, hamma yo'g'i bir xil men uchun. Hayronman-da, xullas. Mana bu yerda butun joyi bor mana. Hop, mana. Menga mashinasi yaxshiroq-da. Rost bir xil o'xshayapti, bilmayman yana. Da, bir xil ekan. Bekorani yangi olibman. Undan ko'ra narigini ko'rsatsam bo'larkan. Hop, hamma bor va man javob mana bunaqa olishadi mana hozir. Qani mana. Biz to'rtta olishi. Yo, bo'ldi. Biz man bunaqa olish niyatdaman. Bu zonnasida mana shu narsa. Mana tower ekan mana. Tower deyilgan ekan mana. Ashta shuni qo'yib qo'ysa, mana endi ishladi. Mana ishladi. Xo'p. Yana mana shu yerga ko'pgina qo'yib yuboramiz. Mana yana hozir bitta ikkita qo'ysaydi. Ol buni. Ha. Bu ham zonasi. Xo'p. Hammasini xo'p, mana shu yerga qo'yamiz. Mana, mana, mana. Bular hali tepada ular. Buni уже bilgan biladi. Biraz qatyapti, bilmayman, qatyaptimi. Biz men ketdim-da, короче. Sekin ketdik. Blok olaylik-da. Qani u? Az ko'p oldim. Saklaymiz mana. Birga birda hali men o'ynagan bilan. Nima qaranglar. Aytdi boshqa narsa, aytdi o'zi boshqa narsa. Brat qaytmanglar, na qo'rqmanglar bulardan. Yoraveraman bular. Javob aka. Kel baqa. Yoraveray shundan. Endi yo'q. Mana bu yerda bir jup. Bir jup qotib o'tiraveringlar mana shunaqa qilib qo'qib. Shunaqa qilib qo'qib o'tiringlar, shapti. Mana shunaqa qilib. Qo'qib o'tirib zarilli sizlarga. Xullas vaqtni ham mana endi topdim mana zonasida mana kelayotgan paytda shuni yerga otasizlar, keyin u shuna qulab tushadi, pastga qarab kalla otadi. Mana ketdik. Ketdi. Brat, salom alaykum. Men yo'qman bitta brat. Salomat, brat, sog' bo'lasizlar. Goodbye guys. Ketdik. Bashdan kelishlaringga debitish bo'ladi. Javob beraman sizlarga. Qarang, hozir. O'shda shuni bitta otamiz mana qaranglar. Ketdik, bo'ldi, javob. Ketdik. Maytibuz. Buzdik. Yo, buzilmaydi. Buzildi, ulas. Men qochdim hozir. Razmaraz basida bolalar razmaraz bo'lganda-ku, razmaraz solishib berardi. Xo'p, mana shunaqadan ko'pgina olamiz. Hozir mana bola men zo'r ish bilaman, shuni qilamiz, qaranglar. Mana bag'dan ko'pchilik kirmaydi-da, mana qaranglar. Mana yerda yopamiz, mana qaranglar. Mana shuni mana shu yerda yopgandan keyin mana qaranglar. Mana yerda yopamiz mana. Keyin buni shuni bitta mana shu yerda yopsak, mana qaranglar. Mana endi umuman hech qayerdan kirisha olmaydi. Bo'lmasam kirib olishardi. Javob mana shundan shunday kirib olishardi. Bolalar xullas mana qaranglar. Mana. Xo'p, endi men aytgan shuni yopib olgandan keyin bu mana yerda o'zini yopib olsalaring yoraverishim bo'ladi. Hali joy yopig'idek ko'rinadi. Bu yerda ham shuni yopib olsa, ko'rib yuboray shuni. Bo'ldi, xullas, manga qolgan joy kerak emas, mana shu o'zi zarur. Mayli, metlarga ham shunday yopib yuboramiz. Mana bu yerga. Mana shu yerga, mana shu yerga, mana shu yerga. Hozir. Mana bolalar, ketdik. Hozir buni solib beraylik. Mana. Yo'q, bular o'zini terisi zo'rroq bo'lardi. Bas, endi ham ketdik. Xullas, men hozir mana zo'r narsa. Zo'r layfak. Xo'p, ko'k buzilgan, ko'k yo'q. Xullas, qizil bilan biz qolibmiz. Mana bu yerda. Bratan, assalomu alaykum. Goodbye. Mana shu narsa menga zo'r asqatadi-da, qaranglar, qaranglar. Mana shunday kelayotgan payt qaranglar. Kelyapti, shunday bitta otasizlar bo'ldi. Yo'q, men pastda edim, unchalik o'xshamadi. Goodbye, bro. Yo'q, men qaramadi, shunchalik sizlar lo'qmisizlar. Yuhu, sal qoldi. Brat, salom. Salom. Xo'p, brat bilan ham bir salomlashib yuboraylikmi? Xullas, salomlashib bo'ldik, endi ketamiz. Ketdik, yoraman men. Yoraveray qilaman. Qaranglar, qaranglar. Kibrish, piu. Biz metdan uyga yorib kiramiz, zo'r usuli. Goodbye. Salamun alaykum. Golden apple yeb olish kerak edi. Yemadim men. Razmaraz jang. Razmar emas. Razmaraz bas. O'zi ko'pchilik. Salom bro, salom. Bro, salom, hozir pishasiz. Bro. Mana qiyshiq qo'llarim qayerga otyapti? Bizani kravatga qayerga qarayapsan, ey molpan? Biz kravatga qarab ketishyapti. Javob beraman. Biz kravatga qarab ketishyapti-yu, bu molpanlar qalayotgan shuni qaranglar. Goodbye. Pastga brat, sizlardan uzr. Xullas, bitta yashil qolibdi xolos. Yedirib yuboribman hammasini. Mana o'sha yashil ham men o'ldiraman. Aynan men oxirgisini. Mashinani o'ldiraman. Shuni qo'llarim bilan. Brat, qandaysiz, brat? Gibij. Brat, qanisiz? Ya qayerga chiqib oldingiz, brat? Sizga hayronman, brat. Shanoning javob. Yoraman, brat, chiqib olaveray. Shanoning sizni yoraman. Keling siz baqa. Chechata ko'zimga qarab. Ey, yo'qol bu. Bedarazlar, menikini o'ldirib qo'yishdi. Xullas, xo'p, mana. Xo'p. Men deb bolalar bunga men bir xil deb o'yladim. Shunga men bo'lardi, no B ga, no yaxshiroqligi uchun B ga qo'ydim. Bu ham bo'ldi. Mana Bedwars endi hali. Bedwars uchun endi alohidasi. Hop. Har kungacha pauza bolalar. Mana bolalar boshlanyapti o'yin, biz ham, ya'ni men haligi ko'rsatganimdaqa bu ham rost mana, hop, mana biz chicha o'zimizga ham moslab olamiz. How to play. Hop. Bloksa. Hop. Bo'ldi, уже men moslab olib bo'ldim o'zimga mana. Bas, hop. Bu safar ham bir xil tema. Man yana sariqqa tushganman. Ras yana endi bolalar jicha tiramiz afga. Hozir bolalar mana shuni qo'yib qo'yaylik, keyin shuni bemalol. Ha, bratman. Mana. Endi bo'ldi. Xo'p. Bas endi kutamiz 6 tani. Точно очки занесли. Rost deb bola mana shunaqa qilib turib endi tekin yutamiz bo'ldi, men ketdim. Ayo, mana shunaqa olaylik. Bir 5 ta olsa mana ketdik endi. Yo, men aytdi, yopasizlarmi? Yo, yopib beraymi o'zing. Mana. Ye. Xo'p, bundan keyin mana shundan shunday yopib yuboramiz, keyin yoraverishim bilan. Mana biz mekka qo'yilgan. Mana kelas oluvdi, mana shu bilan shunday yopib yuboramiz. Mana deymiz. Mekka qo'yiladi. Mekka. Hop. Mekka. Hop. Endi backgroundga qo'yamiz. Chunki backgrounddan zarurroq. Mana. Hop, mana bu zarur narsa shuni qo'yib yuboramiz. Bulardan bittasi mana shu. Keyin mana bas bo'ldi, endi sen ketaveramiz. Yo'q, yo'qolib ketibdi. Endi ketdik, yoraverishim bo'ladi. Ketdik. Bitta tushib olib ketsak, jamon bilan pion qilichcha olib turib ketamiz. Yoraman. Hammangni bitta-bittalab urib chiqaman. Pedro ko'yinchilar mana shunaqa deb manga o'xshashadi. Xullas, mana shunaqa qilib turib bolalar, brat, 2 dona joningiz bilan men bilan o'ynashib zarilmidi? 2 dona joningiz bor ekan o'zi, brat, shuni 2 dona jon bilan ha. Dedi, sizga hayronman-da, brat. Mana bizani eski hunarimiz. Pion. Sizga ham pion qo'yamiz o'zi. Pion qo'yaylik ana. Ana endi pion bo'ldi. Ana endi ketdik. Salamun alaykum. Pion. Goodbye. Ana endi goodbye. Kelavering, brat. Pion. Pion. Aytdim-ku, piyondim. Bular hayronman-da. Shu jinniga o'xshab yurishura, aylanib o'rgilib ketdik endi. Mana. Yo'g'orashim bo'ladi. Mana pion qilamiz bitta. Keyin maytishni yorsak. Brat, qistiringlar shuni. Men yorib olay. Razmaraz yelaveringlar endi. Yo'q. Bitta razmaraz bo'lmayapti, brat. To'rguchmikin bo'lyapti, brat. Goodbye. Bratlar, o'zlaringcha karillavermanglar. Yo'q, man sizni ko'rmadim deb o'ylaysizmi? Man sizni ko'rmadimmi? Yo, mayli endi, man jonim kamayib bo'lganini o'zim ham ko'rmay qolibman. Jonim kamayib qolibdi-da endi, bolalar, man qayerdan bilay. Shuni mana. Hop, endi shuni 5 ta olsak bo'ladi, ketamiz. Mana 5 ta oldik, yana ketdik. Hop. Yo, mani издеваться qilmay turinglar, shunday bitta narsalarim bor edi. Ana. Mana shular olamiz, ketamiz. Shunday demakda, shuni bloklar olaylik. Bo'ldi, endi mana shuni shunday solamiz. Ketdik. Shanoringlar. Rolton yeb oluvdim-da. Shuni rolton ishirib yuborarkan oshqozonni. Maslahatim, roltonni kamroq yeylar. Bu katta maslahatim. Edvard hali beri takamasligi aniq. Ketdik. Bitta mashi bratanchik kalla qolib ketib qolibdi. Yo'q. Bolalar hozir. Mayli, ketdik. Hop. Bolalar hozir. Biroz afiki. Bolalar tagan afika, xullas mana. Salomat. Yo, brat. Yo-mayo. Goodbye. Bola endi ketdik. Shunday qizlik ketdik. Babramda hozir no'lar to'ldirganim bilan-da hozir muammo chiqaveradi-da. Hozir yenamiz, qaranglar. Mana xullas buzamiz. Buzildi. Hop. Qachib ketamiz. Hop. Qachib ketamiz. Bolalar bo'ldi, men chiqdim afakadan. Bas. Xullas bolalar bo'ldi mana xullas. Yashilga qarab ketamiz. Yashil bag'da degan kattakon zo'r. Xo'p, shu muammo bo'ldi jicha. Zo'r. Hop, ketdik endi mana. Bas, ya'ni menga eng zo'rlaridan bittasi bu mana shu bloksoymi, xullas mana shu ekanda. Eng zo'rida men uchun hali hamma grafikalarda eng zo'ri mana shu ekan. To'g'ri, jamchalik grafika zo'r emas. Yaxshiroq-da lekin. Ana-da zo'r-da men uchun hali. Qo'lga shuna zo'r kelarkan. Bas bola bo'ldi. Biz bola buni ham men bir kategoriyaga qo'ymoqchi bo'ldim. Ya'ni tegadi o'yinimiz. Hop. Men uchun birinchi o'rindagilar mana shu. Keyin mana shu. Men uchun eng zo'ri. Va bizada yana qolib ketdiki, xullas Minecraft o'zi. Men o'zim bilmayman qolibman Minecraft borligidan. Ya'ni bu Minecraft o'zi manda akkaunt bor. Senga mana bitta Hive bor, mana. Juda Hive, mana. Qani mana. Mana shu Bedwars eng zo'ri mana. Mana shu Bedwars. To'g'ri, jamchalik men yaxshi o'ynalmayman. Bunda tan olaman-u. Endi jamchalik yomon emas. Bolalar biroz. Bo'ldi, bolalar, xullas, biz bu Minecraftga sizlar birinchi o'rinda, sizlar xullas stegining, ну, yaxshiroq deb o'ylayman. Stegining bilan xullas keyin mana shunaqa qilib akkauntlaring bilan Bedwarsga kirishinglar mumkin bemalol. Xo'p. Yana kimdir уже xullas bundan keyingi videoda kerak, kommentariyada yozib ketsanglar, man xuddi o'sha videoda man olaman. Xo'p. Hali beri bizda download bo'lmayapti. Xo'p. Biroz aka. Xo'sh, bolalar, bir 5-6 soatlarda kirib oldi. Mana, xullas, Bedwarsni boshlaymiz. Bu Hive, ya'ni Minecraftni xullas Bedwars'i, короче, bu Hive umuman boshqa server. Уже menda biroz qatishlar bo'lyapti, endi uzrasizlar. Wi-Fi'da bo'lsa ham shunchalik qatsa, internetda unchalik qatga. И, брат, ikki qatdan chiqib oldingiz. Ha, bu брат lar daraxtga chiqib turibkan. Mana xullas. O. И. Брат time'da nima qilyapti bu? Shu time'da obscriber. Solodan boshlaylikmi? Mana solo duelslar bor ekan. Mana bunaqa qanotlar olsa bo'lar ekan. Manga hozir qanotlar zaril emas. Voy. Qotdimi? Yo, restart bo'lgan. Qaranglar. Xo'p, biza hozir sologa kiraylikmi, duelsgami? Ha, bilmayapman-da. Megaga kiraylik. Biz menga duels mashinasi yoqyapti-yu. Bedwarsni boshlayman, брат. Xo'p. To'rga mana xullas. Menga to'rttaliga kirdim. Xullas, hozir mana boshlayapmiz mana. Xullas, mana to'ldi shu joyimiz mana. Game started qilyapti. Sakramadimmi hali, брат? Men sakrashim kerak edi. Mana shu Bedwars boshlandimi? Ha, mana. Endi boshlanyapti ekan. O. Qochlar, брат. Meni joyim. Hamma boshlashlar turib olishganda, xuddi boshqa joy yo'qdek. Men yerdan o'sha bitta obsidian olib kelish kerak. Menimcha to'rttaga ham nima tekin berardi. Beshtaga ekan bitta. Nima bilay beshtaligini. Ketdik. Ketdik, bro. Ketdik. Ha, yur, menda bor-u. Sen ko'tsan sen bilet. Ko'tsan sen bilet. Senlar ko'tsanlar. Ya bilet. Meni ham qoldiringlar, asabni uzmanglar. Ko'tsan ket turib pastga qarab tushirib yuboryapti Bakisan. Bakisan o'ldiraman. Rahm qilyapman, Baki. Rahm qilyapman, deyapman, karvatchi. Rahm qilyapman, hozir yeb olasan. Rahm qilib qolganda sen ham tushun. Hozir tegsam o'lasan. Javob ye. Rahm qilyapman deyapman, karvotchi. Balki yaxshiroq urashmi uni karvat. Ye, brat. Battar bo'ling o'zingizdan yo'ning, bilat. U o'zicha kiyib olasanlar o'zlaringiz, bilat. Ko'rvacha. Biz mana bolalar hozir boshlaymiz o'yinni уже. Mana ular hop, mana bu narsalar olib turib, mana hop. Mana hop, shumiz bor ekan. Windbrust. Yo, man уже mana shu narsalar to'plab olsam, shunday maze bilan narsa olamiz. Mana. Mana ular shunday maze olsak bo'ldi deb bolalar. Shunday maze olishimiz mumkin. Ko'k buzilib bo'pti. Xullas, biza boshlashimiz kerak o'yinni tezroq. Shuni mana 28 taga bitta oldik. Xo'p. Taxtaga obsidian bor ekan, xullas. Menga shuni maza qilib turib, shuni maze olish kerak-da, shuni. Ha, блядь! Ha, блядь, og'zingiz. Блядь! Блядь, boshimcha o'ynaganim. Bu издеваться qilyapti odamni, блядь. Man mashincha qilganimchi, yo'q. Wi-Fi'daman-da, kamiga-da, mana Wi-Fi'daman. Uyda o'tiribman Wi-Fi'da. Bolalar, Xiv yaxshiroq men uchun. Bundan oldin yaxshi o'ynaganman. Biz ya'ni men uchun Xiv yaxshiroq. Tiladi bilmadim-u, lekin men hozir qaysi qaysinga belgilashimni ko'rsatib o'taman. Hozir.